Kelin tushdi. Bir qizi ikki bo'ldi. Qaynota qaynonaning yalin va kulib boqdi. Bag'ri butun xonadonning. Kelin turar egi bosh, qabul aylang salomni. Chorlik hamma qarindosh, to'y bo'lsin sanamni. Qiz bola go'zal lola, yuzda iylosi bo'lsin. Yigitni lol etar, agar ibosi bo'lsa. Go'zal bo'lur to'ylari, sevgi vafosi bo'lsa. Otalar bosh qo'shsa-yu, ona rizosi bo'lsa. Qizili gul degani hijron emasmi? Qiz bola degani mehmon emasmi? Onaning uyida kechirganlarim qaynona uyida armon emasmi deb aziz davramiz qatnashchilari. Davramiz to'yiga yarashgan to'yimizni guvohlari Sharafjon Yulduzxon. Yana bir bor nikoh to'ylaringiz bilan tabriklaymiz, uzoq umr tilaymiz va keng hayotingizda baxtlar tilaymiz. Bugun shu ikkala yoshimizni hurmatlab qadamlarini vaqtini ayamasdan bugungi to'yimizga tashrif buyurgan aziz mehmonlarimiz, kimniki kelin kuyovlarimizga bo'lgan shirin tilaklari, orzu umidlari bor bo'lsa, kelib ro'yxatga yozdirib berishlarini so'raymiz. Hozir esa davramiz o'yinchilariga deb nasib bo'lsa farzandim katta bo'lib el oldida katta to'ylar bersam deb niyatlab kelgan. Sharafjon magan bugun davramiz to'yiga yarashgan kuyov bo'ldingiz. Nasib bo'lsa yoningizga yarashgan go'zal mahbuba keliningiz bilan qo'sha qilib, yostiqdoshingizni umrboqiy o'zingizning oqu qorasi qilib birga yashab yo'lingizni oydinlating. Quchoqlaringizga bitta emas egiz farzandlar yarashib, siz ham ona bo'ling, ota bo'ling. Nasib bo'lsa sizni shu yoshlarga yetkazgan onangiz, otangiz momo bo'lsin, bobo bo'lsin, shu yoshlarga yetib yursinlar deb niyat qilamiz. Shu to'ylarga ko'zi tushgan, nabira kelinlar ko'rgan momolariga omonlik tilaymiz. Mana shu yoshlarimizdan katta salomlarimizni to'ylaringiz muborak deb qutlab qolamiz. Demasa aziz davramiz o'yinchilariga atayin to'y egalari nomidan davramiz o'yinchilariga 20 ta ro'molimiz bor. Bundan tashqari yana super sovg'alarimiz davramiz o'yinchilariga atalgan, yana shu xonadon ahlini hurmatlab e'zozlab kelgan ammalaridan Sara ammasi nomidan yana 10 ta ro'mol davramiz o'yinchilari sizlar uchun. Yon o'rtog'i, jon o'rtog'i. Sharafjon bilan birga yaxshi yomon kunlarni birga o'tkazgan o'rtoqlaridan, do'stlaridan Yusuf oshnasi nomidan 100 lira prez ketdi. Aziz mehmon do'stlarimiz, mana shu prezlarimiz ila barcha mehmon do'stlarimizni o'rtaga o'yinga taklif qilar ekanmiz. Bugun shu xonadon ahlini tabriklab kuyovlarimiz davramiz to'riga yarashib turganingizdan juda xursandmiz. San'atkorlarim hayajonli, chunki bugun Otabek Xolmurzoyevning oshnasining to'yida xizmatdamiz. Yana sizlarni tabriklab kelgan Charjurlik mehmon yigitlarimiz, san'atkorlarimiz o'zining go'zal qo'shiqlari bilan muxlislarining allaqachon olqishlarini olgan. Bugungi kunda Istanbulda o'zining bulbulgo'ya ovozi bilan elimizga manzur bo'lib kelayotgan Mo'min boshi o'g'li Otabekjon o'rtoqlaridan davramizda Davlat ukamiz siz uchun kuylaydi. Navbatimizni san'atkorlarimizga beramiz. Barcha mehmon do'stlarimizni ortiga o'yinga chorlaymiz. Ikki irmoq birlashib anhor bo'ladi. Bugun bu xonadonda nikoh to'y bo'ladi. Aziz do'stlar, to'yxonamizga marhamat eding. Sizlar bilan to'yxonamiz nurga to'ladi. Sharafjon to'ylari bilan tabriklab, davramizda Davlat ukamiz. Assalomu alaykum. Uzoqdan yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun akamizning to'yida xizmat qilishga bizning sharafli. Albatta bugun har doimgidek to'y bo'lmasin, bugun bir o'tkazish to'y bo'lsin. O'zimiz bilan birga mana Turkmanistonda eng zo'r, eng yaxshi akalarimiz bilan xizmatdamiz. Qo'ldan kelgancha marhamat sizlar uchun ko'ngillarga olishga niyat qilaman. Marhamat, ketdik. Tog'ning ko'ki bo'lib bo'ldi bo'ston. So'zimni tingla, sevib qoldim lola. Marhamat, aziz mehmonlar, ularga. Tog'ning ko'rki bo'lib ochilsa lola, senga havas qilib esar shamoli. Chiroyingga maftun bo'ldi bo'zbola, so'zimni tingla, sevib qoldim lola. Tog'ning ko'rki bo'lib ochilsa lola, senga havas qilib esar shamoli. Chiroyingga maftun bo'ldi bo'zbola, so'zimni tingla, sevib qoldim lola. Lola, lola, go'zal lola, chin sevgim senga havola. Lola, lola, go'zal lola, chin sevgim senga havola. Qizg'onlaring bilan tog'lanasan, hamma mehr berishga chog'lanasan. Qizg'onlaring bilan tog'lanasan, hamma mehr berishga chog'lanasan. Go'zal jamolingga maftun bo'ldim man, ayt, qachon yuragimga joylanasan? Go'zal jamolingga maftun bo'ldim man, ayt, qachon yuragimga joylanasan? Lola, lola, go'zal lola, chin sevgim senga havola. Lola, lola, go'zal lola, chin sevgim senga havola. Marhamat, aziz mehmonlar. Kech marhamat. Qizg'onlaring bilan tog'lanasan, hamma mehr berishga chog'lanasan. Qizg'onlaring bilan tog'lanasan, hamma mehr Qo'yib ko'zlara, yarashdi ko'zlara, noz bilan ko'zlara tanishinganda voy. Ey, sana, kimni sevar yorasan? Voy voy voy, voy voy, voy. To'ylaringiz to'ylarga ketsin. Har doim mana shunday to'ylarda diydor ko'rib yurish hammalarimizga nasib qilsin. Sog'lik bo'lingizlar, omonli bo'lingizlar. To'ylarimiz to'ylarga ulashib yursin deb to'yimizni davom ettiramiz. Har kim bu dunyoda to'ylarga yetsin. To'ylar qilib elning odidan o'tsin. Bu dunyoda mol davlat shuhrat o'tkinchi. Shuning uchun ataganimiz to'ylarga ketsin. Farzandlar ulg'ayib voyaga yetsin. To'ylarni ko'ra boshimiz osmonga yetsin. So'rayman Alloh Xudoyimdan faqat. Kuyovtoramiz Sharafjon kelinimiz Yulduzxonlarga hamisha baxt yor bo'lsin deb aziz davramiz o'yinchilariga qo'yilgan prizlar bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Albatta bugungi to'yimizning aslida zo'r o'yinchilarimiz davramizda juda ko'p. Davramiz o'yinchilariga kuyovtoramizni Sharafjonni Yusuf oshnasi nomidan 100 lira priz, uy bekalari nomidan qo'yilgan sanog'iga yetmayotgan ro'mollarimiz. Bundan tashqari surpriz prizlarimiz bor. Bundan tashqari Saraxon ammasi nomidan 10 ta ro'mol. Davramiz o'yinchilarga deb. Kuyovtoramiz Sharafjon, sizni bugungi nikoh to'yingiz bilan tabriklab, отдельно kuyovtoramiz Sharaf uchun bu tabrik bilan birgalikda Rustam akasi Norboyev, Rustam akam nomidan, yana Gordakda taniqli bo'lgan akalarimizning bittasi Sharafim Rustam Cho'pon akasi nomidan $10 priz davramiz o'yinchilariga hamda qurimizni qizdirib qo'ygan o'zining qo'shiqlari bilan davramizda hammani o'ynatgan Otabek Xalmazoyev nomidan yana 100 lira ketdi aziz mehmonlarimiz, o'yinchilarimiz uchun. Chori jiyani nomidan Sharafjon, to'ylaringni tabriklaymiz. Chori jiyani nomidan yana 100 lira ketdi davramiz o'yinchilari uchun bir qarsaklaringiz bilan. Yana davramiz o'yinchilariga deb Hamza tog'asi nomidan ham 20 lira prizimiz bor. Hozir esa mana shu prizlarimizni davramizda zo'r o'ynagan o'yinchilarga taqdim etar ekanmiz. Ismlari tutilgan kishilarni o'rtaga taklif qilar ekanman. Aslida prizdan oldin aytib o'tayin, qizlarimiz, men sizdan biroz xafaman, chunki davramizni ko'proq yigitlarimiz to'ldirib o'ynayapti. Agar yigitlarga kuchi yetgan qizlar bor bo'lsa o'rtaga, shu yigitlarimiz bilan yarishib o'ynayman deganlar bor bo'lsa kelsin. Birinchi prizlarimiz safida ko'k ko'ylakda turgan yigitlarimizdan ismlaringizni to'g'ri bilgan bo'lsak, Aqish ukamiz, kuyovtoramiz Ashonlardan olabilir, Arslonjon ukamiz, Anvar ukamiz, Atashka, to'g'ri bilgan bo'lsak, Eldar ukamiz bilan birgalikda davramizga taklif qilamiz. Atashka bilan Zokir ukamiz yana bitta qora ko'ylakda o'ynab yurgan yigitlarimizdan. Aqish ukamiz bilan Arslon ukamiz ko'k ko'ylakda o'ynab yurgan yigitlarimizdan. Oq ko'ylakda o'ynagan Sabir akasining sharafiga Alisher akasi bilan Seyit akasi. Mana shu yigitlarimiz bilan yarashib o'ynaymiz deganlar bor bo'lsa o'rtaga kelsin. Mana. Eldar uchun kimda 50 Prezlarimiz ko'p. Hozir esa yana davramizda o'ynagan go'zal qizlarimizdan, singillarimizdan, kelinlarimizdan o'rtaga prezga taklif qilamiz. Nilufarxon qizimiz uchun bitta prezimiz. Yana davramizga yarashib o'ynagan Sharafjonni kelinlaridan Guli kelinimizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Nodiraxon singlimizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Gulsahat akamizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Manzuraxon qizimizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Marhamat, ismlari tutilgan kishilar bilan birgalikda Nurik ukamiz uchun yana bitta prez. San'atkorlarimiz bir mazga bo'lsin. Marhamat. Nurik bilan yarashib o'ynayman degan borimiz akadir. To'yimizni boshida o'ynab boshlagan yigitlarimiz maslahati. Nurik uchun bitta $5 prez. Nilufar qizimiz uchun, Nilufar uchun. Manzuraxon qizimiz uchun. Mana. Salomat bo'lingizlar. Shu o'yinchilarimiz uchun agar ayamasalaringiz bitta qarsaklaringizni olsak. Omon bo'lingizlar. Qo'llaringizlar ko'rmasin, sizlar ham to'ylaringizda qaytsin deb yana davramiz o'yinchilariga Sharafning Oqish akasi nomidan 100 lira prez yana katta. Rustam jezasi nomidan yana 100 lira prez. Aziz o'yinchilarimiz, sizlar uchun. Agar davramizda kelin kuyovlarimiz uchun shirin tilaklaringiz, orzularingiz bor bo'lsa, kelib ro'yxatga yozdirib ketishlaringizni so'raymiz. Salomat bo'lingizlar. Hayotda bormisan, elda norimsan, bog'larda ochilgan atirgulmisan, o'g'lim qizim teng farzandimsan, oila ko'rkisan, oy go'zalisan. Hayotda ko'p narsa talab qilmayman, faqatgina tinchlik bor bo'lsin deyman. Kelin kuyov doim sog' bo'ling, omon bo'ling, niyatingiz pok bo'lsin, murodingizga yeting deyman. Sharafli Nurik oshnasi nomidan ham 100 lira prez. Aziz mehmonlarimiz, davramizni sovutmasdan prezlarimizni o'rtaga qo'yamiz-da, yana navbatimizni san'atkorlarimizga beramiz. Barcha mehmon do'stlarimizni o'rtaga o'yinga chorlaymiz. Yana davramiz o'yinchilariga Sharafning Nilufar tog'a qizi nomidan 100 lira prez. Aziz o'yinchilarimiz uchun yana Eldor o'yinchi ukamiz nomidan 50 lira prez. Yana davramiz o'yinchilariga atadik. Agar ijozat bersalaringiz, hozir kelin kuyovlarimizni to'p bazmiga olsak. Marhamat qilib davramizni kengroq olingizlar, shu yerda turgan yigitlarimiz. Iltimos sizlardan, biroz davramizni kengroq olingizlar. Yarashibdi bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling. Nurga to'lsin uyingiz. Chinordek uzoq bo'lsin sizning umringiz. Chinor soya bo'lsin ona boshiga. Tollar singillarimizga qarang chiroyli bo'lsin. Dunyoda bahormi yoki gul go'zal? Har qancha go'zal bo'lsa ham guling, uni go'zal qilib bahor yaratar. Har qancha go'zal bo'lsa ham yoring, uni go'zal qilib ona yaratar. Vaqt qasrini qurmon bo'lsang, omad yo'liga seni yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Umrlaringiz bo'lsin asardek uzun. bo'lmasindan. Istardim uyingiz gullarga to'lsin. Istardim yo'lingiz bexatar bo'lsin. Istardim yoringiz har doim siz bilan bo'lsin. Baxtli bo'lingizlar yoshlarimiz. Hayotingiz ushbu to'ylar shirin bo'lsin. Sharafjon Yulduzxon uchun, Yulduzxon Sharafjon uchun yaralganlari rost bo'lsin. Baxtli bo'lingizlar yoshlarimiz. Qo'sha qarangizlar. Bu akşam tilaklari parvoz yuksak. Bu akşam tilaklari tilaydi yoru birodarlaring. Bu akşam qo'shar sevishgan yurak. Ona bosh olib o'ynaydi do'stu qarindoshlaring. O'g'ling bo'lsin oltin oshiq o'ynagan. Qizing bo'lsin husniga hech kim to'ymagan. Baxting bo'lsin yoningni baxtsiz qilmagan. Yoring bo'lsin o'zgani yor demagan. Sharafjon, Yorka! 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 Baxtli bo'lsin yoshlarimiz. Bugun to'y kechasi shodlik ayyomi. Bugun to'y kechasi shodlik tashakkur. Qani ey do'stlarimiz, ko'taring qadah. Keltiramiz Sharafjon kelinimiz Yulduzxonlarning baxti uchun. Alpomish to'y so'zi o'tkir o'g'ling bo'lsin. Olma yuzli shirin so'zli qizing bo'lsin. Xudo taraf oltin beshik olib kelsin. Bir yil so'ngra shu xonadonda beshik to'yi bo'lsin deganlar. Bir qarsaklaringiz bilan. Baxtli bo'lingizlar yoshlarimiz. Hayotingiz jo'shqin шампанский kabi jo'shqin bo'lsin. Shirinlik tog' kabi shirin bo'lsin. Bir-birlaringizni sevib, sevilib yashangizlar. Sharafning yonida yondosh bo'lgan opasi, yana bitta ukasi bor, sizni ham qurimizga taklif qilamiz. Ukasi ham kelsin. Baxtli bo'lingizlar. Jizzasi ham kelsin. Yoshlarimizga baxt tilagan holda mana oilangizga yana bitta oila qo'shildi. Xonadoningizga yana bitta go'zal qizimiz kelin bo'lib keldi. Mustahkam oilalaringizda hamisha to'y bo'lsin, to'ylaringiz to'yga ularsin deb to'yimizni boshida turgan akasi kelsin. Amon bo'lingizlar. Har doim xonadoningizda shu sharafli kunlar davom etsin. Nasib bo'lsa 1-2 yil so'ngra Sharafjonni egiz farzandi bo'lsin deganlar. Bir qarsaklaringiz bilan. Amon bo'lingizlar. Sharaf sen uchun отдельно. Butun san'atkorlar nomidan, seni hurmatlab kelgan barcha san'atkorlar nomidan Otabekni izzati bilan sizni ham ukamiz kabi ko'ramiz, juda yaxshi ko'ramiz. To'ylar muborak bo'lsin. To'yingizda boshimiz yerga tekkunicha xizmatda bo'laylik. Amon bo'lingizlar, sog' bo'lingizlar. To tong otguncha davomli quvonchlaringiz behisob bo'lsin. Nasib bo'lsa, mana shu farzandlaringga quvonib turgan ona otalarga, uzoqlardan kelin kuyovlarimizning yurakdan bo'lgan mehrlarni yo'llab qo'yamiz. Mana shu farzandlarning jonlari sog' bo'lsa, nasib bo'lsa, farzandlarining vaqtiga doim bor bo'lib omon yursinlar. Farzandlarining jonlari sog' bo'lsa, quchoqlariga nabiralar qilib, birgalashib quda qudachiliklari Birgalashib boqsinlar. Shu farzandlarini jonlari sog' bo'lsa, Antaliyaga ta'tilga ketsinlar. Mana shu farzandlarini jonlari sog' bo'lsa, Parijni ham ko'rsinlar. Shu farzandlarini jonlari sog' bo'lsa, Makka yu Madinaga borib, hoji ona, hoji ota bo'lsinlar deb ona otalariga mehrlarimizni yo'llab qo'yamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Har doim Yerlakapovlar oilasida to'yimiz davom etsin. Ona aziz, ona mutabar. Ona ota bizning rizq ro'zimiz. Ona ota borki so'nmas umid chirog'imiz. Ona so'zini so'zlar bo'lsak, sig'maydi yer osmon. Ona ota so'zini kuyga solsak, tuganmas she'r dostoni. Muhammad akamiz, Arzigulxon yangamiz qo'sha qarab. Nasib bo'lsa, momo bobo nomini olgan ekansizlar, yana davramizga shu farzandlaringizdan quchoqlaringizga nabiralar kelsin. Hamma akamiz bilan Diloromxon yangamiz qo'sha qarab, Yulduzxondan nabiralar suyib yurganlari rost bo'lsin. Kelin kelsin desinlar, jonon kelin desinlar. Sharofjon ishdan kelganlarida qo'llariga egilib suvlar quysinlar. Kelin kelin desinlar, jonon kelin desinlar. Qaynonalari kelinjon deganda labbay xolajon deb yugurib xizmat qilsin deganlar. Omon bo'lingizlar. Qarsak chalgan qo'llaringiz daf ko'rmasin. Davramizda qatnashib turgan bo'ydoq yigitlarimiz Sharafjon kabi kuyov bo'lsinlar. Havas qilib turgan qizlarimiz nasib bo'lsa yulduz kabi go'zal kelin bo'lsinlar. Barchalaringizga shu to'yga ko'zi tushgan barcha qora ko'zlar shunday to'ylarga yetsin deb to'yimizni davom ettiramiz. Kelin kuyovlarimiz uchun birinchi vals qo'shig'i ijro etiladi. Sharafjon, jon do'stim, shu qo'shig'im заказной sizin uchun boshlanadi. Qani ketdik. Qarsaklar bo'lsin. Seni Leylim acında